Mashhur shoir Osha qanday aldandi? Osha donliq butun Arab yarim oroliga tarqalgan ulug' shoir edi. Bakr ibn Voyl o'g'illaridan bo'lgan bu mashhur shoir Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haqlarida ozmi ko'pmi eshitgan, İslom dini keltirgan ahkomlar va Qur'ondan ba'zi oyatlarni tinglagan borib uning diniga kirayin deb tuyasiga minganu Makkaga yo'l olgan edi. Yo'l bo'yi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haqlarida o'ylab keldi. U zotni madh etuvchi she'rlar o'qidi. Nihoyat bir kuni oftob bota deb turganida Utba ibn Robiyaning uyiga yetib keldi. Ko'pdan beri ko'rishmagan qadrdon do'stlar quchoq ochib ko'rishdilar. Xush kelibsan ey aziz do'stim deb qarshiladi Utba. Sizlarni juda sog'indim ey Utba dedi Osha. O'sha kecha Osha Utba ibn Robiyaning aziz mehmoni bo'ldi. İzzat ikrom, iltifot ko'rsatildi. Osha go'zal she'rlardan o'qib berdi. Shu asnoda Abdulmuttalibning nabirasi Muhammad ibn Abdulloh haqida bitilgan bir qasidani ham o'qidi. Utba arablarning odatiga xilof ish tutmaslik uchun Oshaning kelishidan asl maqsadini so'ramadi. Biroq maqsad shundoq ham ma'lum edi. Oshaning to'satdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam to'g'rilarida gap boshlaganini boshqacha izoh qilib bo'lmas edi. Rosa charchagansan. Ey Osha, vaqtliroq yotib damingni ol. Boshqa gaplarni ertaga gaplashamiz. Gaping to'g'ri Utba. Yo'l azobi, go'r azobi deb bekor aytishmagan. Ko'zlarim yumilib ketyapti. Yotsam yota qolay. Ko'p o'tmay eshitila boshlagan xurrak uning qattiq uyquvga ketganini bildirdi. Tun yarmida Abu Jahlning eshigi taqqilladi. Ovozidan Utba ibn Robiya ekanini tanidi. Ayonki bunday bemahalda behuda kelmagan. Bir muddat suhbatlashdilar. Xayrlashar ekanlar, Abu Jahl "Men borguncha uni hech qayoqqa chiqarma" deb tayinladi. Utba qorong'ulik ichida g'oyib bo'ldi. Orqasidan eshik yopilar-yopilmas ming'irlagan ovoz eshitildi. "Hab, sen nima to'ng'iz shoir? Uning diniga kirib bo'psan." Abu Jahl o'sha kecha mijja qoqmay u yoqdan bu yoqqa ag'anab chiqdi. Xayoli Oshani qanday qilib fikridan qaytarish bilan band edi. Uyquga ketsa tushiga kirar, uyg'onsa yana u haqda o'ylar edi. Shunday ulug' shoir ham aqlsizlik qilsa, musulmonlarning kuchiga kuch, g'ayratiga g'ayrat qo'shilib, yanada haddlaridan oshib ketmaydilarmi? Ertalabgacha Oshani bo'ral so'kib chiqdi. Tong saharda Utbanikiga kirib keldi-yu yuzida ayyorona bir tabassum ifodasi bor edi. "Xush kelibsan ey shoir, bizni juda xursand qilding" deb Oshaga iltifot ko'rsatdi. Osha ham shunga munosib javob qildi. "Xushvaqt bo'l ey Abul Hakam." Abu Jahl o'tirdi. Tuya suti bilan mehmon qilindi. Hol ahvol so'raldi. Nihoyat Abu Jahl Oshadan kelish maqsadini so'radi. "Muhammad ibn Abdullohning diniga kirish uchun keldim, ey Abul Hakam," deya javob berdi. Osha soddadillik bilan. "Nima?" Osha qabilasiga yetib borgan ba'zi bir xabarlar haqida so'zlab berdi. Yangi din xususida shaxsan payg'ambarning o'zidan ma'lumot olib o'rganish niyatida ekanini bildirdi. "Lekin," deya gap boshladi Abu Jahl. "Bir dinga kirgach, o'sha dinning hukmlariga qat'iy rioya qilish lozimligini ham bilsang kerak." "Albatta, juda soz.
U holda Muhammadning zinoni taqlaganini bilasanmi? O'sha lablarini burishtirdi. Bilmas edim. Lekin yoshim o'tib, zino ham xush yoqmay qoldi. Bundan keyin zinodan uzoq turish endi men uchun u qadar qiyin bo'lmasa kerak. Xo'p, mayli. İçkilik haqida nima deysan? Axir u ham taqiqlangan. Tushunmadim. Muhammad ichkilikni ham taqiqlayapti. O'sha ko'zlarini katta-katta ochdi. Mana bunisi endi chatoq ekan dedi. Ya'ni ichkilikni juda yaxshi ko'raman. Undan voz kechishim mushkul bo'ladi. O'shaning kayfiyati buzildi. Abu Jahlni titroq bosgan edi. Sukunatni Utba buzdi. Qanday qarorga kelding, ey O'sha? Ish chappasiga ketdi. Yaxshisi hoziroq uyga qaytib, bir yil davomida to'yib-to'yib sharob ichib olishim kerak. Bir yildan so'ng kelib uning diniga kiraman. Bundan boshqa chora ko'rmayapman. O'ylaymanki, bu eng ma'qul fikr bo'lsa kerak. Utba kosa to'la xurmo sharobini g'alaba bilan qutlayotganday qilib ularning oldiga surib qo'ydi. O'sha singari aqli raso kishining o'ylab ish qilishi lozimligini ham qo'shimcha qildi. Dong'i Yamandan Damashqqacha ketgan bir shoir yangi bir dinga kirsa-yu, uning hukmlariga rioya qilmasa obro'yi tushib ketishini ifoda etdi. O'sha xayrlashdi. Yana kelgan, kutib qolamiz, ey shoirlarning sultoni. Yana kelib uylarimizga fayz kiritishingdan umidvormiz, ey O'sha. Sizlar ham xush qolinglar, do'stlar. Bir yildan so'ng ha, yana bir yildan so'ng kelaman. Xayr. O'sha to'g'ri maslahat bergan do'stlariga qayta-qayta minnatdorlik bildirib ketdi. Bir yil davomida to'yib-to'yib sharob ichish haqida o'ylay-o'ylay niyatiga yetgan hamtovoqlar u ko'zdan g'oyib bo'lguncha orqasidan kuzatib turishdi. So'ngra bir-birlariga tikilishdi. Iflos shoir jinniligi tutib fikridan qaytmasa edi deb shunday qo'rqdimki, juda ayyorsanda ey Abul Hakam, Lot haqqi qasam ichamanki, agar men shayton bo'lsam, ishlarimni bitirishdan oldin maslahatlashish uchun 40 marta bo'lsa ham eshigingni taqillatardim sening. O'sha shunday uzoq yo'lni bosib, zahmat chekib Makkaga yetib kelganida hech bo'lmasa bir marta Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan ko'rishish lozim emasmidi? Bir jihatdan uni ma'zur tutib bo'lmaydi deb o'ylaymiz. Abu Jahl bilan Utbaga kelsak, ular mushriklarga xos vazifani bajargan edilar. Umrlarini iymon va irfon lashkarini to'xtatish va mahv etish yo'lida saflagan kishilardan juda yaxshi o'ylabsan. Ming afsuski, biz hali ham iymon keltirishga jur'at qilolmadik. Seni samimiy qutlaymiz, ey O'sha, deyishlarini kutib bo'lmas edi albatta. O'sha ketdi. Aytganiday, butkul ichkilikka berildi. Ketma-ket sharob ichardi. Ichgan sari zavqlanar, zavqlangan sari yana ichar edi. Bir yildan so'ng ichkilikka chek qo'yaman deb o'yladi. Ammo u kunlargacha yetib bora olmasligini ajal eshigini taqillatib kelganida bildi. Tutgan joyidan kesadigan, olmasdan ketmaydigan ajal o'z ishini qildi. O'sha hayot bilan vidolashib ko'zlarini yumdi. Bir yil yashasa kelib musulmon bo'larmidi? Yoki hali ham ichkilikka to'ymadim deb yana bir yil ichkilikka berilarmidi? Bular qiyomat kuni bo'ladigan hisob kitobga havola etiladigan mavzudir. Uni ham aldaganlarni ham
hisob kitob qiladigan buyuk Alloh nima qilishni, qanday yo'l tutishni albatta bizdan ko'ra yaxshiroq biladi. Ammo uzoq yo'lni mashaqqat chekib bosib kelgan, lekin ilk defa eshitgan bir ikki og'iz so'zda yo'q aldanib nur yuzli payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan uchrashmay ketgan oshaga achinmay ham bo'lmaydi. Ibn Hishom As-Siratun Nabaviy kitobida Janobi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Qurayshiylarni abadiy saodat yo'liga chorlar ekanlar, ular bu ishni qanday qilib bo'lsa ham buzishga urinishdan hech charchamas edilar. Hech bo'lmasa bu Qur'on ikki shaharning hokimi bo'lgan ulug' martabali kishilardan biriga tushirilmasmidi kabi mishmishlar tarqala boshladi bu gal. Ikki shaharning hokimlari deb tan olingan kishilar Makkada Valid ibn Mug'ira, Toifda Urva ibn Mas'ud Sakafi edi. Hatto Valid bu boradagi fikrini ochiqchasiga ifoda etib, Muhammad Alloh kalomidir deb va'da qilayotgan so'zlar chindan ham Alloh kalomi bo'lganida menga yoxud Urva ibn Mas'udga tushirilardi degan Qurtubi tafsirida. Nihoyat navbatdagi oyatlar bu masalani ham hal etdi. Yana ular bu Qur'on ikki qishloqning biridan bo'lgan ulug' odamga nozil qilinganida edi dedilar. Ey Muhammad, Parvardigoringizning rahmati bo'lmish payg'ambarlikni o'shalar taqsimlaydilarmi? Yo'q, aslo unday emas. Ularning hayoti dunyodagi maishat tirikchiliklarini ham ularning o'rtalarida biz o'zimiz taqsimlaganmiz va ba'zilarini qo'l ostiga olib ishlatish uchun ayrimlaridan baland daraja martabalarga ko'tarib qo'yganmiz. Parvardigoringizning rahmati, payg'ambarlik esa ular to'playdigan narsa mol dunyolaridan yaxshiroqdir. Zuhruf 31-32. Bu masalada yana haddidan oshganlar, payg'ambarlarga berilgan narsalar bizga ham berilmaguncha iymon keltirmaymiz dedilar. Janobi Haq bema'ni taklif va istaklar bilan suyukli rasulini bezor qilgan makkaliklarga bir javob va payg'ambariga bir tasalli tariqasida ushbu oyatlarni tushirdi. Qachon ularga Muhammad payg'ambar ekanligi haqida biron oyat kelsa, to bizga ham Allohning payg'ambarlariga berilgan oyatlarga o'xshash oyatlar berilmagunicha hargiz iymon keltirmaymiz dedilar. Alloh payg'ambarlik vazifasini qayerga qo'yishni yaxshiroq bilguvchidir. Yaqinda bunday jinoyatkorlarga qilib o'tgan hila nayranglari sababli Alloh huzurida xorlik va qattiq azob yetajakdir. An'om surasi 124-oyat. Qayg'u yili. Fidokor amakining o'limi. Abu Tolib ancha keksayib qoldi. Ortiq hayot mashaqqatlarini ko'targuday holi ham qolmadi. Otasi Abdulmuttalibning vafotidan buyon 40 yilga yaqin vaqt o'tdi axir. Bir kuni u kasalga chalindi va yotib qoldi. Quraysh zodagonlaridan Utba, Shayba, Abu Jahl, Umayya, Abu Sufyon va yana bir necha kishi uni ziyorat qildilar. Tuzalib ketgin dedilar gap orasida. Ey Abu Tolib, biz seni hurmat qilamiz. Bu kasallik seni to'shakka mixlab qo'yibdi. Agar biron korxol yuz bersa, yaxshi bo'lmaydi deb qo'rqamiz. Shuncha paytdan beri jiyaning bilan bizlarning o'rtamizda davom etib kelayotgan qarama-qarshilikni bilasan. Uni hozir
chaqirtirgin da mumkin bo'lsa o'zaro bir bitimga kelishaylik. Uning bizga zarari tegmasin, bizdan ham unga ziyon zahmat yetmasin dedilar. Abu Tolib bu taklifni ma'qul ko'rdi. Xabar yubordi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam darhol yetib keldilar. Ashaddiy kofirlarning ham shu yerda ekanini ko'rdilar. Amakilarining yonboshiga o'tirdilar. Abu Tolib charchagan, xorg'in tovush bilan gap boshladi. Ey jiyanim, bular qavmning ulug'laridir. Sen bilan bir bitim tuzish uchun kelishibdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam juda so'z amakijon deya mehmonlarga o'girildilar. Sizlardan birgina kalima talab qilinyapti. Shuni aytsalaringiz, natijada butun arablar sizlarning hokimiyatingiz ostida bo'ladilar. Arab bo'lmaganlar ham sizlarning yo'lingizga va diningizga kiradilar. Abu Jahl shoshib pishib, bir emas 10 ta kalima so'zlashga ham tayyormiz. Otangning boshi haqqi, shu muammoga chek qo'yaylik endi dedi. La ilaha illalloh deysizlar va barcha butlardan voz kechasizlar. Ular hayratdan ana xolos deya chapak chalib yubordilar. Bu bilan bo'lmaydi demoqchi edilar. Hafsalalari pir bo'ldi. Yo Muhammad, sen shuncha ilohni yolg'iz bir ilohga aylantirmoqchimisan? To'g'risi, bu juda bo'lmag'ur narsa deya o'rinlaridan turdilar. Istehzoga to'liq qarashlar bilan xonadan chiqib ketdilar. Qiyofalarida, odam otishlarida hamon kibr va mag'rurlik ifodasi. Yo'lda borarkanlar hayratlarini yashira olmasdilar. Nahotki undan boshqa hech kim bunaqa narsalarni bilmasa, uning diniga o'xshash bir din haqida eshitgan odam bormi hech? Azizam, uydirma qanaqa bo'ladi? Katta bir shaharda shuncha inson yashasa-yu, yolg'iz ungagina vahiy keladimi? Bunaqa bo'lmaydi axir. Menga Abu Tolib juda parishon bo'lib ko'rindi, dedi Umayya. Töşekten qaytib turmasa kerak. Yaxshi odam, mart odam, ammo shu jiyani masalasida haddan tashqari o'jarlik qildi-da. Bu o'jarlik endi uzog'i bilan bir hafta davom etadi. Shundan keyin mana ko'rasiz, maydon o'zimizga qoladi. Onadan tug'ilganiga pushaymon bo'ladigan kunlar amakisining ajali bilan birgalikda kelsa shoyat. Shu tarzda suhbatlasha tarqaldilar. Abu Tolib ajali yaqin ekanini sezardi. Yonida o'tirgan va islom ahkomlaridan bahs etgan jiyani bir muddat o'tgach ijozat so'rab xayrlashdi. U ketar ekan Abu Tolibning ko'zlaridan bir necha tomchi achchiq yosh to'kildi. Bu ko'z yoshlari tugab borayotgan umr shamchirog'i uchun emas, otasidan keyin bor kuch-qudrati va g'ayratini ishga solib o'ta samimiylik bilan bajarib kelgan g'oyat ahamiyatli vazifadan ayrilishga majbur qolgani uchun to'kilayotgan edi. Chunki yana bir necha kun o'tgach so'nggi nafaslarini berajak va har bir inson bo'ysunishga majbur bo'lgan ilohiy hukmga u ham itoat etajak. Hisob va jazo olamiga ketajak. Ammo ukalari o'zidan keyin bu qutlug' vazifani davom ettira olmasdi. Birinchi ukasi Abu Lahab Makkada so'zi o'tadigan obro'yi baland bir kishi. Biroq Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ashaddiy bir dushman ko'zi bilan qaradi. Ikkinchi ukasi Abbosning ham qo'lidan kelmaydi bu ish. Bunday mas'uliyatli va xavfli bir vazifani zimmasiga oladigan holatda emas edi u. Tijoratda sudxo'rlikka mukkasidan ketgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni himoyasiga olgan taqdirda Qurayshiylarning unga dushman bo'lib qolishidan
va oqibatda tijorat va sudxo'rlik ishlari chappasiga ketishidan qo'rqardi. Yana bir ukasi Hamza esa musulmon bo'lgan. Musulmon bo'lgan kishining so'zi o'tmas, himoyasi ham tan olinmas edi. Hol shunday ekan, jiyani himoyasiz qolishi muqarrar. Ushbu damda ko'zlaridan oqib soqolini xullayotgan yosh tomchilarining sababi mana shu fikrlar edi. Bir paytlar ota-onasidan, keyinroq bobosidan judo bo'lib qolgan, go'daklik paytida boqib olgan suyukli jiyanini hozirda katta bir kishi bo'lib yetishganiga qaramay, dushmanlar bilan qurshalgan bir holatda tashlab ketishga majbur bo'layotgani uni yig'latayotgan edi. Qurayshiylarning ne-ne tahdidu tazyiqini mardlarcha bartaraf etgan, unga dushmanlik bilan cho'zilgan qo'llarga doimo so'nggi tomchi qoni qolguncha qarshi turishini va bundan juda ham faxrlanishini ko'krak kerib hayqirgan bu gapni bir marta emas 10-20 martalab qaytargan edi va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qarshi qilingan har qanday hujum uning mard, jasur va o'limdan qo'rqmas ko'ksiga duch kelib chilparchin bo'lar edi. Bitta ekan-ku, mingta Abu Jahl bo'lganida ham bosgan qadamini orqaga qaytib olgan emas. Natijada 3 yil davomida ochlikka qarshi kurashishiga to'g'ri keldi. Necha marta o'lim xavfi yaqinlashganida jirkanch narsalarni yeyishga ham o'zini majbur qildi. Daraxt po'stloqlarini kemirdi. O'lgan hayvonlarning terilarini, tirnoqlarini chaynab shimidi. Me'dasining faryodini eshitmaslik uchun qorniga tosh bog'ladi. Juda qattiq qiynalgan paytlarida yerga dumalab ag'nadi. Biroq suyukli jiyanini kecha-yu kunduz qo'riqlashdan charchamadi. Vijdoni bor hech bir inson, hech bir musulmon Abu Tolib yana mana bunday qilishi kerak edi. Men Muhammadni undan ham yaxshiroq himoya etardim deya olmaydi. Deguday bo'lsa, o'ylamay, netmay, hovliqmalik qilib aytilgan gap bo'ladi. Bir necha kundan keyin Abu Jahl bilan Abdulloh ibn Abu Umayya birga yana Abu Tolibni borib ko'rishdi. Aslida ularning orasida ko'p yillardan beri davom etib kelayotgan ba'zan yaxshi, ba'zan achchiq xotiralar bilan to'la do'stlik rishtalari bor edi. Ehtimol, mug'ombir Abu Jahl kasal yotgan bir do'stini ziyorat qilish bahonasida u o'lim sari ketyaptimi yoki hayotga qaytyaptimi ekanini aniqlash uchun kelgan bo'lishi ham mumkin. Ular kasalning yoniga o'tirar ekanlar, ushbu damda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham kelib qoldilar. Amakilaridan hol ahvol so'radilar, tasalli berdilar, narigi tomonga o'tirdilar. Ammo jondan aziz amakilarining ahvoli ancha yomonlashganini, o'limga yana bir odim yaqinlashganini sezdilar. Abu Tolib endi bir necha hafta emas, bir necha kun ham yashay olmasligi ayon bo'lib qolgan edi. Unga so'nggi soatlarida bo'lsa ham bir yaxshilik qilishlari mumkin edi. Amakijon, bir martagina bo'lsa ham La ilaha illalloh deng, toki men vaqti soati kelganida Allohning huzurida bunga guvohlik bera olayin, dedilar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunday der ekanlar, Abu Jahl bilan uning birodari, ey Abu Tolib, Abdulmuttalibning dinidan yuz o'girasanmi, deb uni qaytarishga urinishdi. Payg'ambarlar sultoni takror o'tindilar. Bir marta bo'lsa ham tavhid kalimasini
so'zlang deya yolvordilar. Biroq anavi ikkalasi har safar Abdulmuttalibning dinini yodiga solar, iymon keltirishiga to'sqinlik qilar edi. Abu Tolib jim, ahyon-ahyonda ingirab qo'yar, har nafas olganida ko'ksi ko'tarilib tushib xirillagan bo'g'iq tovush eshitilar edi. Ko'p vaqti qolmaganini bilish qiyin emasdi. Mador butkul qochdi. Suhbatdoshlarga javob berishga ham majol yo'q. Olamlarning sultoni, ko'zlarimizning nuri, sevgili payg'ambarimiz 40 yildan beri juda ko'p yaxshiliklar ko'rgan amakilarining kufr devoridan oshib o'tib iymon doirasiga kirishini orzu qilar, oxiratda buyuk shafoat haqqi berilgan onda suyukli amakilarining qo'lidan tutishni, unga qila oladigan eng katta yordamlarini berishni xohlar edilar. Shu asnoda Abu Tolibning lablari qimirladi. Pichirlash ohangida shu so'zlar eshitildi. U Abdulmuttalibning dinidadir. Abu Jahl va Abdulloh va Ibn Umayyaning yuzlarida shaytoniy bir tabassum paydo bo'ldi. Ko'zlarida zafar uchqunlari porladi. Amakingni ham senga berib qo'ymadik. Oxir oqibatda zafar biz tomonda bo'ladi deyayotgandek kinoyali nigohlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qadaldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam janoblarining dardlari beqiyos edi. Hayotda eng ko'p yordamini ko'rgan va juda suyukli amakilarini abadiy yo'qotish ostonasida edilar. Bu ayriliq qaytishi bo'lmagan bir ayriliq edi. Taqiqlanadigan kungacha sizning af etilishingiz uchun duo qilaman amakijon dedilar va u yerdan chiqib ketdilar. Imom Buxoriy rivoyati. Abu Tolib nima uchun iymon keltirmadi? Jiyanini shu qadar yaxshi ko'rgan bir inson uning hurmati uchun bir martagina bo'lsa ham la ilaha illalloh deya olmasmidi? Buning sabablarini yolg'iz Alloh biladi. Biz ojizona aqlimiz ila faqat taxmin qilishimiz mumkin. Ehtimol iymon keltirsam Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni himoyaga olish imkoniyatidan mahrum bo'lib qolaman deb xavotirlangandir. Chunki qurayshiylar orasida beqiyos bir obro' e'tibori bor edi. Ammo iymon keltirsa bu e'tiborga putur yetib mushriklar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qarshi har qanday fitna fasodni qo'zg'ay olar edilar. Axir bir paytlar Qurayshlarning suyukli, hurmatli bir ulug' kishisi bo'lgan Abu Bakr iymon keltirganidan so'ng u butunlay mensimay qo'yilgan, hatto xushidan ketgunicha kaltaklangan edi. Va o'sha kundan e'tiboran kimsani himoyasiga olish huquqidan mahrum bo'ldi. Aks holda Habashistondan qaytgan musulmonlar Valid ibn Mug'ira, Abu Uhayha kabi mushriklarning himoyasiga kirishga majbur bo'larmidilar? Xo'sh, unda hayotining so'nggi kunlarigacha sodiq bo'lib qolgan dinini o'lim to'shagida yotganida o'zgartira olmasmidi? Jiyanini chaqirtirib, hech kimga eshittirmay, uning qulog'iga kalimai tavhidni so'zlab, bu ishni sir saqlashni iltimos qilsa bo'lmasmidi? Bular Abu Tolib uchun mushkul emasdi. Ushbu kalimani keltirsa, jiyani benihoya quvonishini ham bilardi. Bu masalani uning Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytgan quyidagi so'zlar oydinlashtiradi. Ey suyukli jiyanim, Alloh haqqi, agar sening va bolalaringning boshiga balolar yog'dirib, yomonlik qilishlaridan tashvishlanmaganimda va qurayshiylar o'limdan qo'rqib shunday dedi
tarzida bo'xton yog'dirishlaridan andisha qilmaganimda hech ikkilanmay shu so'zlarni aytgan bo'lardim. Hatto boshqa bir maqsadni ham maqsad bilan bo'lmasa ham azbaroyi seni xursand qilish uchungina so'zlardim. Mana shu ikki xusus tufayli Abu Tolib oxiratga kalima-i tavhidni so'zlamay ketdi balki. Birinchidan suyukli jiyanini qo'riqlash va himoya qila olish uchun bo'lsa, ikkinchidan Abu Tolib o'zi boqib katta qilgan yetimning diniga kirdi. O'limdan keyingi hayot uni qo'rqitdi deyuvchilarning muhokamasidan jiyanini xalos etish uchun iymon keltirmagandir. Ammo toki insoniyat bor ekan, yer yuzida bittagina musulmon qolgunicha ham Sayyidi Anbiyoga beminnat xizmat qilgani evaziga Abu Tolibning nomi xotiralarda yashayveradi. Mehr, muhabbat va hurmat bilan tilga olinaveradi. Ammo ikkita ashaddiy mushrik oldida sir boy bermaslik niyatida so'nggi daqiqalarda bo'lsa ham atigi bir marta loaqal yashirin tarzda kalima-i tavhidni so'zlamagani noxush qabul qilinaversa kerak. Balki u so'zlaydigan bo'lsam birovdan yashirib qo'rqib emas, ochiqchasiga xitob qilib hayqiraman, yorug' yuz bilan ko'krak kerib hech kimdan andisha qilmay so'zlayman. Bugungi kungacha jiyanimni himoya qilish imkoniyatidan mahrum bo'lmaslik uchun shu yo'lni tutdim. Bugundan e'tiboran esa qurayshlar orasida musulmonman degan xayolni ko'ngildan kechirgan bo'lsa ajab emas. Yoki qalban intilsa ham bila turib shirk hayotida qolishni tanlagan bo'lishi ham mumkin. Bular yolg'iz Allohga ma'lum narsalar. Rahmati cheksiz bo'lgan buyuk Alloh ertaga Habibi adibiga qilgan ushbu xizmatlari evaziga Abu Tolibga nisbatan qanday muomalada bo'lajak? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sevuvchi bir har bir mu'minning qalbida Abu Tolib uchun hosil bo'ladigan yara to qiyomat kunigacha bitmayajakdir. Bir kuni Ali roziyallohu anhu sarosima ichida nafasi bo'g'ziga tiqilib kirib keldi. U otasining o'limi haqida xabar olib kelgan edi. Bu xabarning ma'nosini qurayshiylar uchun necha yillardan buyon oshib o'tish imkoniyati bo'lmagan devorning yiqilishi demak edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam amakilarining o'limidan qattiq g'am qayg'u chektilar, achchiq-achchiq ko'z yoshlarini to'kdilar. Bu mash'um xabardan bunchalik ta'sirlanishlarini boisi amakilari o'zlariga islomga samimiy xizmat qilgan bo'lishiga qaramay, iymon doirasiga kirmay vafot etgan edi. Abu Tolib ortidan g'am alamga botganlar bilan bir qatorda sevinchdan bayram qilayotgan odamlarni ham qoldirib ketdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam amakilarining janozasiga bordilarmi? Dafn etish marosimida ishtirok ettilarmi? Bu savolga javob beradigan ikkita rivoyat bor. Birinchi rivoyatga ko'ra Ali roziyallohu anhu keladi va yo Rasululloh alayhi salom, keksa va mushrik amakingiz vafot etdi, uni kim ko'madi deb so'raydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam borginda o'zing ko'mib kelgin, biroq to qaytib kelguningcha hech kim bilan gaplashma deb ogohlantiradilar. Kelganidan keyin esa g'usl qilishni buyuradilar va Alini duo qiladilar. Bu rivoyat unchalik to'g'ri bo'lmasa kerak degan fikrdamiz. Ikkinchi rivoyatda hikoya etilishicha payg'ambarimiz alayhissalom ko'mishda ishtirok etadilar va qarindoshlik munosabatda
mukofot topasiz amakijon deya duo qiladilar. Ushbu rivoyat har holda haqiqatga yaqinroq bo'lsa ajab emas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mushrik va munofiqlarning janoza namozini o'qish hamda ularning qabrini ziyorat qilish man etilgan. Ammo bu taqiq Makka davri hayotlariga taalluqli bo'lmagan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam suyukli amakilarining af etilishi uchun qo'llarini ochib buyuk dargohga tikilar, tinimsiz iltijo qilib yolvorar edilar. Nihoyat Qasos surasining 56 oyati tushdi. Ey Muhammad, aniqki siz o'zingiz suygan kishilarni hidoyat qila olmassiz, lekin Alloh o'zi xohlagan kishilarni hidoyat qilur. U hidoyat topguvchi zotlarni yaxshiroq bilguvchidir. İmam Buxoriy rivoyati. Bu oyat payg'ambarimizga tasalli beruvchi oyat edi. Shu munosabat bilan yana bir oyat tushirilgan degan fikr ham bor. Masalan, Imom Buxoriy Abu Tolibning vafoti bilan bog'liq hadislarni izohlar ekan, faqat mana shu oyat tushirilganini ta'kidlaydi. Na payg'ambar va na mu'minlar, mushriklar agarchi qarindoshlari bo'lsa ham, ularning do'zax egalari ekanlari aniq ma'lum bo'lganidan keyin mushriklar uchun mag'firat so'rashlari joiz emasdir. Tavba surasi. Albatta, ushbu oyat mavzumizga aloqadordir. Bunga shubha yo'q, ammo bu oyat Tavba surasiga kiritilganini, Tavba surasi esa Makka fathidan so'ng tushirilganini nazarimizdan qochirmasligimiz darkor. Bundan tashqari, Tavba surasi eng oxiri nozil qilingan sura ekani haqidagi qarashlar ham mavjuddir. Qisqasi, bu oyatning nuzul vaqti bilan Abu Tolibning vafoti orasida kamida 10 yillik farq borligi aniqdir. Boshqa amakilari Abbos Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni topdi va oralarida bunday suhbat bo'lib o'tdi. Amaking Abu Tolib o'layotganida yonida edim. Lablar qimirlayotganday bo'ldi. Darrov qulog'imni og'ziga tutdim va so'zlashini sen orzu qilib yurgan kalimalarni aytganini eshitdim dedi. Payg'ambarimiz qisqagina qilib javob berdilar. Men eshitmadim. Abu Tolibning vafotidan so'ng hali bir hafta ham o'tmasdan bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uyiga bosh va yuz ko'zlari chang to'zonga belangan holda kirib keldilar. Qizlaridan biri yig'lab peshvoz chiqdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam boshlarini yuvib tozalar ekanlar, qizlariga tasalli berdilar. Qo'y, yig'lama qizalog'im, Alloh taolo otangni panohida asraydi. So'ngra amakilarini eslab shunday dedilar. Abu Tolib hayotlik chog'ida Quraysh menga qarshi xohlaganini qila olmagan edi. Yana bir mislsiz yo'qotish. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam amakilarining o'limi bois qalblariga to'lgan g'am-g'ussadan hali batamom qutulmagan edilar. Qutulishlari ham juda mushkul edi. Chunki uning vafotini g'animat deb bilgan mushriklarning qadam bosishlari birdan o'zgargan, haqoratlar, istehzoyu kamsitishlar 10 chandon ortgan edi. Ustiga ustak bu orada Hazrati Hadicha onamiz kasal bo'lib qoldi. 66 yoshlariga kirgan edi. 40 yoshida 3-chi marta, ammo juda baxtli bir oila qurgan. 26 yilga yaqin davrdan beri bu nikoh keltirgan huzur, halovat va saodatdan bahramand bo'lib kelgan. Umr yo'ldoshining zimmasiga yuklangan
og'ir mas'uliyatni yengillatish uchun imkoni boricha yordamni ayamagan. Bu yo'lda mumkin bo'lgan har qanday moddiy va ma'naviy oraga bosh urgan. Xursandligida ham, g'amginligida ham hamdard va sherik bo'lib, u kishining eng yaqin do'stiga aylangan edi. 26 yil davom etgan oilaviy hayotlari davomida u zot bilan turmush qurganiga biron marta ham pushaymon bo'lmagan, erini ham pushaymon qildirmagan edi. U zoti sharifga bir-biridan shirin, gulg'unchadek yoqimtoy farzandlar hadya etgan, dardlariga hamdard bo'lib, boshlariga kulfat tushgan kezlarda tasalli bergan edi. Biroq bu foniy dunyoda hech kim abadiy yashamas. Binobarin u ham dunyodan ko'z yumajak, ortida yoshli ko'zlar sevgi va hurmat bilan xotirlaydigan ko'ngillar qoldirajak edi. Kasal bo'lib to'shakka mixlanganida ortiq o'rnidan turmasligiga, bu dunyoda abadiy ko'z yumishi vaqti yaqinlashganiga amin bo'ldi. So'nggi 10 yil davomida yuz bergan ziddiyatlar, mojaro va to'polonlar uning vujudini holdan toydirgan edi. Yotoqqa mixlanganidan keyin tobora mumdek erib borayotgani aniq bo'lib qoldi. Ammo bu sarchoq horg'inlik faqat jismiga tegishli edi. Ruhiyati va ichki ma'naviy olamiga kelsak, hamon baquvvat, xuddi vayrona uydan yangi va baland, keng va shinam uyga ko'chib o'tayotgan insondek huzur halovatda edi. Dunyoda ekilishi mumkin bo'lgan eng serhosil urug'ni ekkan, eng ulug' payg'ambarning rahbarligi va homiyligi ostida ekkan, oxiratda ham uning evaziga hech kim ololmaydigan hosilni olajak jannatda o'zi uchun qurilgan va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshlab kiradigan ko'shkka o'rnashajak inshaalloh. Shu jihatdan o'lim uning uchun jannat hayotining boshlanishi edi. Alloh taoloning rahmatiga, lutfu karami va mislsiz ehsoni noil bo'lish demak edi. Oxirat olamiga fayz kiritishi bois malaklar uning qarshisida peshvoz chiqib, xush kelibsiz ey Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning fidokor umr yo'ldoshi, tengi yo'q jufti haloli deya kutib olishar. Kelajakda jannatdagi ko'shkiga ko'chib o'tguniga qadar Alloh taoloning aziz mehmoni sifatida izzat ikrom ko'rar edi. Bu dunyoda Allohning rasuliga muhabbat qo'ydi. Hech kimni qo'lidan kelmaydigan oilaviy osoyishtalikni barqaror qildi. Buning evaziga Alloh taolo ham uni mehmon qilib rohat farog'atga qovushtirajak. Ko'z ko'rib quloq eshitmagan bandasining xayoliga ham kelmaydigan ne'matlarini ehson etajak inshaalloh. Ulug' Hadicha, ayollar olamining ulug' malikasi Hadicha onamiz u yerda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelgunlariga qadar Robbil olaminning mehmoni bo'lajak. Ammo ikkinchi jihatdan bu o'lim Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan suyukli farzandlaridan muvaqqat bo'lsa ham ajralish demak edi. Ularni foniy dunyoda dushmanlar tomonidan qilinajak jabr, zulm, etilajak ozor va ziyon, zahmatlar halqasiga tashlab ketish demak edi. Mana shu jihatdan o'lim achchiq va fojiali bir voqea edi. Payg'ambarlar sultoni sollallohu alayhi vasallam bir g'amdan forig' bo'lmay turib, ikkinchi bir g'amga giriftor bo'ldilar. Uzoq vaqt
Uzoq yillar davomida hech bir erkak xotinidan ko'rmagan sadoqat va mehrni undan ko'rgan mushriklar bergan shuncha ozor va jabru jafolarni uning yonida yengillatib unutgan, dardlariga uning huzurida darmon topgan edilar. Tarixdan ma'lumki, Abu Tolibning vafotidan so'ng ko'p o'tmay Hadicha onamiz buyuk jannatga chorlab kelgan malaklar hamrohligida olis yo'lga otlandi. So'nggi nafasini berar ekan lablari orasidan Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh so'zlari chiqdi. Bu so'zlarni insoniyat tarixida ilk bor so'zlash sharafi ham u zotga berilgan edi. Shu so'zlar bilan islomdan avvalgi hayotini tugatib, sharafli iymon hayotini boshlagan edi. Hozir ham oxirat olamiga ushbu shahodat kalimalarini keltirib ilk odimini otdi. Dunyo hayotini shu so'zlar bilan tugatdi. Rahmat farishtalari keldilar, uning atrofini o'rab oldilar. Salomlar bo'lsin sizga, ey Rasulullohning zavjasi, qo'rqmang, g'amgin bo'lmang, va'da qilingan jannat mujdasi, xushxabarini yetkazdik. Xushxabarini yetkazish uchun keldik. Biz dunyoda sizga do'st edik. Oxiratda ham yana biz do'st bo'lamiz. Istagan narsangiz, istagan tilagingizni bajo keltirishga hozir va nozirmiz. Mag'firati cheksiz, rahmati beqiyos Robbingizning mehmoni bo'lish uchun oxirat olamiga marhamat qiling, dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mujda bergan saodat yurtiga malaklar hamrohligida ketar ekan ortida unutilishi mumkin bo'lmagan aziz xotiralarni va uning uchun duo qilajak, yaxshilik bilan esga olinajak eng xayrli oilani tark etdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam boshliq butun oila va hatto barcha mu'minlar bu musibatdan qattiq ta'sirlandilar. Bu qadar qisqa vaqt ichida Nabiy Akmal sallallohu alayhi va sallamning eng sevimli va eng yaqin ikki kishisining to'satdan vafot etishi ularni ham qattiq larzaga soldi. Bu yil mu'minlar orasida huzun yili, ya'ni qayg'u yili deb ataladigan bo'ldi. Makkaning Hojul qabristoni Hazrati Hadichaning muborak vujudlari ila sharaflandi. Hazrati Hadicha onamiz vafot etganlaridan keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uylari motamxonaga aylandi. Huvullab qolganday edi. Xuddi endi hayotning qizig'i ham qolmagandek. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir necha kungacha uylaridan chiqmadilar. Qalblari g'am g'ussaga to'lgan, kamiga qurayshiylar haddan tashqari quturib ketdi. Bu vaziyat yuragi kin va adovatga to'la Abu Lahabning ham rahmini keltirdi. Bir kuni jiyanining yoniga keldi-da, "Yo Muhammad, Abu Tolib hayotlik chog'ida qanday yurgan bo'lsang, shunday erkin yuraver. Lotni o'rtaga qo'yib qasam ichamanki, hech kim senga ziyon zahmat yetkaza olmaydi," dedi. Makka ko'chalarida jar solindi. Bugundan e'tiboran Abu Lahab jiyani Muhammad ibn Abdullohni himoyasiga oldi. Biron kimsa unga qarshi ziyon zahmat yetkazishga urinmasin. Bu e'lon qurayshiylarning oyoq qo'lini yana ipsiz bog'lab qo'ydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yana xuddi Abu Tolib hayotlik chog'idagidek bemalol yura boshladilar.
Hech kim u kishiga nisbatan odobsizlik qila olmay qoldi. Biror yomonlik qilishga zotan jur'ati ham yetishmas edi. Usmon ibn Mazunning xotini Havla bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ziyorat etishga keldi va muddaoga ko'cha qoldi. Yo Rasululloh, Hadichaning yo'qligi bilinyapti dedi. O'sha kuni u janobi payg'ambarimizni sallallohu alayhi vasallamni yana uylanishga rozi qildi. Savda binti Zam'a bilan Hazrat Abu Bakrning qizi Oyisha ikkalasini nomzod o'laroq ko'rsatdi va ularga sovchilik qilish vazifasini zimmasiga olib u yerdan chiqdi. Savda yoshi ancha katta to'ladan kelgan og'ir vazmin harakatli bir ayol edi. Eri o'lib 5-6 ta farzandi bilan beva qoldi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallamdan kelgan taklifni mamnunlik bilan kutib oldi. Lekin atrofida parvona kabi o'ralashib yurgan farzandlarini nima qilishni bilmay hayron edi. Hazrati Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Men bilan turmush qurishingga farzandlaringning hayolidan boshqa to'siq yo'qmi?" deb so'ragan edilar. Savda boshqa to'siq yo'q deb javob qildi. Shunday qilib payg'ambarlikning 13-yili Ramazon oyida Savda mu'minlarning onasi Ummul mu'minin bo'lish sharafiga erishdi. Abu Jahl bir do'sti bilan Abu Lahabnikiga keldi. Hol ahvol so'rashganidan keyin maqsadini bayon qildi. Jiyaningdan Abdulmuttalibning hozir qayerda ekanini bir so'rab ko'rgina dedi. Bu savol Abu Lahabning ongiga muhrlandi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ilk duch kelganida yo'q shuni so'radi. Qavmi bilan bir joyda degan javobni oldi. Abu Lahab ortiqcha kavlashtirib o'tirishni xohlamadi. Biroq Abu Jahl bu javobdan qoniqmadi. Jiyaning bu bilan Abdulmuttalib jahannamda demoqchi dedi. Abu Lahabning ko'zlariga qon to'ldi. Sapchib o'rnidan turdi va jiyanining uyiga yo'l oldi. Bu kelishda Abu Lahab yana eski Abu Lahab holiga qaytgan edi. Bugungacha qilib kelganidan ham ortiqroq dushmanlik qilishni bundan buyon uni hol joniga qo'ymasligini baqirib chaqirib ma'lum etdi. Chindan ham shunday bo'ldi. Dastlab himoyasini bekor qildi. So'ng fursatini topdi deguncha yomonliklarini boshladi. Himoyasining bekor bo'lganidan xabar topgan va tish qayrab yurganlar ham haqoratga o'tdilar. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam endi uylariga kiray deb turganlarida bir daydi to'satdan u kishining muborak boshlariga tuproq sochib yubordi. Bu odobsizligidan o'zi mamnun ham edi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam g'amgin qiyofada uyga kirdilar. Suyukli qizlaridan biri qoshlariga yugurib keldi. "Otajon, kim bunaqa qildi, otajon?" deb yig'lab